Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari. Chinoz mol bozorida bo'g'osiga tirib o'tdik. Bo'g'osiga yaqinda video obzor qilamiz. Barchaga yaxshi kayfiyatlar boshladik. Assalomu alaykum, Hormet og'a, yaxshimisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Mana buni bo'g'oz sigiri sotiladi, asosiy bo'g'oz bu yerda. Asosiy bo'g'oz mana. Sigir nechtasi? 4 tasi sizdanmi? 4 to'yimiz. 4 tasi. Bu necha oylik bo'g'oz aka bular? Bular 8 oylikdan bo'g'oz. 13300 dan qilyapti hammasini. 13300 dan bir joyda bo'yapti, bermayapsiz. Yo'q. Qancha so'rasiz? Ha? Qancha so'rasiz? O'zingiz qancha so'rayapsiz? Men aytyapman, 14 kami bor. 14 million kami. Oranglar ozgina bor. 4 ta lasa bo'g'oz. Hammasi 7 oy, 8 oy atrofida bo'g'oz sigirlar. Bu bittasi 2 ta tuqqan, 3 ta tuqqan. Bu necha tuqqan mana shu kattasi? 3-chi bola. 3-chi bolasi mana. Yebishlarga javob berasiz. Javob. 13 yarimdan 5 yondan shu sigirlar, bo'g'oz sigirlar. Mollar zo'r, xudo xolasa. Qiziqqanlarga. Gap bo'lsin. Aka, bular suti bori bormi yo'qmi? Yo'q, suti bori, bir tane qalaq. Shunda bitta suti bor ana. Bu ham necha oylik bunisi, bo'g'oz? Bola yaxshimisan? Ishlar yaxshi. Necha oylik bunisi? 6 oylik. Bu kamroq ekan. Bunda qancha suti bor buni? 780. Bu ham bo'g'oz sigir ekan. Hammasi bir bitta odamga qarashli bo'g'oz sigirlar. Gap bo'ldi. Qiziqqanlarga bemalol kelib xarid qilishlar mumkin. Charchamanglar, bozorlarga bersin. Assalomu alaykum, hurmatli ona. Bo'g'oz g'onojimi sigirmi aka bu? Birinchi bolasiga bo'g'oz g'onoz sotiladi. Necha oylik bo'g'oz? Og'a. Necha oylik bo'g'oz bu? 7-8 oylik bo'g'oz. Mana. Qayerda mol og'a bu? Dedadan kech takrarlaymiz. Qancha so'rasiz? 10 million kami bor. Bozor qancha qildi? 8.5 million. Qiziqqanlarga. Aka, bozoringizni bersangiz charchamay kuringiz, xayrli o'tsin. Assalomu alaykum, hurmatlar. Mana bo'g'oz g'onoji sotilyapti. Birinchisiga bu. Birinchisiga olamiz. Birinchisiga yirigi tinig'i, xudo. Ranglari ham cho'tki, o'zi ham zo'r. Yebish qanaqa, aka? Zavodligi uchun. Zavodligi uchun. Chinozlik-a bu, aka? 7 oylik xonada bolasi bor, xudo xolasa. Bo'g'oz g'onojin so'raganlarga, sigir qilaman deganlarga zo'r udari. Chinozim moli. Yebisi zo'r ekan. Qancha rosa aka bunga endi? 14 kami bor deyapti. 14 million kami bor. 14 million. Bozor narxi qildimi? Bozor 11.5 million. 11? 11.5. 11.5. Bermasmi 11.5? Yo'q. 11.5 ga berishyapti. Gap bo'ldi. Qiziqqanlarga telefon qoldiramiz deb. Sotib olasizmi? Sotamiz mol. Bu sotib olasiz, bo'ldi aka. Unda bozoringiz bo'lsa, charchamang, kuningiz xayrli bo'lsin, shep. Mana. Hurmatli obunachilar, kelaverasizlar. Bo'g'oz g'onoji sigirlar chinoz bozori juda yaxshiroq bugun. Assalomu alaykum, hurmatlilar. Mana bo'g'oz sigir sotilyapti. Xo'y, yaxshimisiz? Bardammisiz? Kayfiyatingiz yaxshimi? Omonmisiz? Charchamayapsizmi? Bo'g'oz sigir nechinchi bolasiga bo'g'oz? 3-chi. 3-chi bolasiga bo'g'oz sigir mana. Necha oylik? 4 oylik, akamiz o'zlab kelganlar. 4 oylik. Yebishlari tani joni kutki. Chinozi moli. Keldimmi? Qancha qildi bozor? 6.5. 6.5. Bu suti bormi buni? 7 litr suti. Shu ham bo'g'oz ham suti bor mana. Ikki tomonlama. Gap bo'lsin. Bozor qancha qildingiz? 6.5. 6.5 ga bermadingiz-a? Gap bo'lsin. Qiziqqanlarga telefon qo'yamizmi shep? Sotib olasiz. Qo'ysa qo'yaveradi. Ayting nomerni. 95 li 1075 075 1873 aloqa chaqirasizmi? Avaz akaga mana shu bo'g'oz sigir suti bilan sotiladi, xudo xolasa. Avaz aka, bozoringizni bersa kuningiz ham charchamay aka. Bo'g'oz g'onojinlar. Mana bo'g'oz g'onoj sotilyapti. Gap bo'lsin. Hormanglar. Necha oylik bo'g'oz bular? 7 oy atrofida. Yebishlari cho'tki, xudo xolasa. Yosh narsalar. Qayerdan mollari? Chinozniki, Messi mollari. Qancha so'rasizlar narxi? Qoraqlar qancha, sariqlar qancha? 8. Bu 8 ham so'rayapsizlar. Bunga 7 ham so'rayapsiz. Bozor qancha qildi? Hali endi keldinglar. Qiziqib ko'ramiz. Sigir qilaman deganlarga yosh g'onojinlar keldi mana. Bo'g'oz g'onojinlar. Telefon qoldirsangiz ham, qoldirmaysan. Mayli, bozoringizni bersin. Kuninglar xayrli bo'lsin. Assalomu alaykum, hurmatlilar. Bo'g'oz sigir sotiladi. Sigira bu? G'onojim birinchisigami? Bo'ldi. Birinchisiga 8 oylik g'onoj sotilyapti mana Chinoz bozorida. Aka, qayerdan moli?
Yenge botan geliyle. Yiyip içleri tanıcağını sok. Tanıcağını sok. 8 aylık çocuk. Burayı tutadıkken 10 gün acı bana. Kuruşlar olamız. Doğru mu yıkan soru var siz? Narkı? 12 bin. 12 bin kemi var. 12 bin kemi var. Doğru. 12 bin kemi var. Doğru. Doğru kaç akıllısı bunu? Narkı kılıçtı bronte, bozar? 9 milyon vermediniz. Ha, buldum buldum. Bozorunuzu besle çerçeve gününüz hayırlı olsun. Assalamu aleyküm hormeyle. Bu kasıgı satırat 5 aylık iş oldu. Görüşte olalımız. Bu kasıgı. Okey bu ne kaç soru az? 11 milyon kamı var. Bozor kaç akı var? 9 yarı. 9 yarı vermediniz. 5 yarı tutan 5 de. 5 yarı bu kasa? Yok 6 yarı. 6 yarı 5 aylık bu kasa. Yapalım. Başka yerler var mı şu mu? Bitti mi? Başka. Bozor azı 5 dakika çerçeve kürüz hayırlı olsun.